Mu'minlar uchun o'zini butun hayotini berdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Siz ham biz dunyo oxiratda baxtli yashashligimiz uchun qorin och bo'lsa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam da'vat qildi. Meni ummatim dunyoda yashayotganda qiynalmasin, qabrga tushganda qiynalmasin. Namozda mahkam bo'lsanglar, ibodatda mahkam bo'lsanglar, o'zim sizlarni qiyomat kunida to'sib olaman ummatim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidida xurmo poyasiga suyanib xutba qilar ekan. Hurmo poyasi Ummu Sulaym bu yoqqa yangi minbar yasattirib kelgandan keyin hurmo poyasi yig'iladi. 4-5 metr farqi bor ustun. Sahobalarning hammasi eshitdi hurmo poyasi yig'lagan. Ya Rasululloh menga suyanib xutba qilardingiz, qayerga ketdingiz dedi. Siz menga suyanib xutba qilmaysizmi dedi. Minbardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytib tushib xurmo poyasini ziladi. Sen yig'lama, men uzoqqa ketganim yo'q dedi. Nafaqat inson, balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni inson emas bo'lgan jamoadot maxluqotlar sog'inib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizdan uzoqlashib qoldi deb yig'lagan ekan. Bilal roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan juda uzoq birga yashagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qachon uxlab, qachon turishligini, qanday yurib, qanday o'tirishligini hamma holatlarini yodlab olgan. Bilal roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bitta ishorasi bilan azon aytardi. Va bitta ishorasi bilan takbir aytardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni muazzini bo'lib tanilgan edi. Madinada Bilal yursa Madinai Munavvarada xabar tarqadi, Rasululloh vafot topdi. Musulmon ummatiga tushgan eng og'ir musibat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafoti. Hamma sahobalar nima deyishlikni, nima qilishlikni bilishmay qoldi. Ularni eng yaxshi ko'rgan odami dunyodan o'tdi. Otasidan mehribon, onasidan mehribon, otasi o'rgatmagan, onasi o'rgatmagan dunyo oxirat yaxshiligini hammasini o'rgatgan kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tdi. Bilal ibn Rabah Madinada aylanib yuruvdi, aytildiki, "Ey Bilal, Rasululloh vafot topdilar" deydi. Bilal shu voqeani ko'tara olmadi. Sahobalarning hammasi yig'laganiga qo'shilib Bilal roziyallohu anhu yig'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dafn qilindi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga barcha mu'min musulmonlar birinchi imom, bizi boshchimiz, xalifamiz deb bay'at berishgandan keyin Bilal men Madinada yashamayman dedi. Men qanday qilib Rasululloh yo'q bo'lgan Madinada yashayman dedi. Ko'chalarida yursam Rasulullohni eslayman, yashamayman bu yerda dedi. Bu yerga o'tsam, bu joyga kirsam, masjidga kirsam, ustunlar va minbarlar har bir joy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eslatadi. Men Madinai Munavvaradan uzoqlarga ketaman. Qanday qilib azon aytaman? Payg'ambarimiz yo'q-ku bu yerda dedi. Anas ibn Malik roziyallohu anhu hadisda "Valamma daqala Rasululloh, Rasululloh Madinai Munavvaraga kirganlarida anara minha kulla shay, Madinai Munavvarani hamma taraflar nurlik bo'lib ketdi" dedi. Shuning uchun Madinai Munavvara deb nomlanadi. Va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot topganlaridan keyin Madina xuddi bir qorong'u joyga o'xshab qoldi dedi. Va hamma sahobalarga shu musibat keldi. Bir-birlari bilan gaplashmay qo'ydi. Ovqatni, taomni mazzasi qolmadi. Yeydigan, ichadigan uyqusini mazzasi qolmadi, chunki ularni yaxshi ko'rgani, ularni mehriboni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tib ketgan. Vaqtlar o'tdi, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu amir bo'ldi. Mu'minlarga imom bo'ldi. Kunlarini birida Shom diyorlariga bordi. Shomga borsa Bilal roziyallohu anhu Shom diyorlarida yurgan ekan. "Ey Bilal, bizga bir azon aytib bermaysizmi?" dedi. "Sizni sog'indik" dedi. "Sizni azoningizni eshitsak Rasulullah sallallohu alayhi va sallam ismimizga tushadi, yodimizga tushadi" dedi Bilal roziyallohu anhu. Unamadi. "Ey Bilal, Madinaga kelib bir azon aytib bering, eslaylik.
sog'inganmiz, qalbimizda sog'inch bor. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning vaqtini bir eslaylik. Bir o'sha vaqtlarni, o'sha vaqtda yurganday o'zimizni bir his qilaylik. Azan aytib bering Bilal dedi. Majburladi Umar radhiyallohu anhu va Bilal radhiyallohu anhu Madina Munawvaraga kelib, tunda keldi. Tunda kelgandan keyin bomdod namoziga azan aytmoqchi bo'ldi. Azanni boshladi. Bilamiz azan boshida Allohu akbar deb 4 marotaba aytiladi. So'ngra ashhadu an la ilaha illalloh guvohlik beraman Alloh taolodan o'zga iloh yo'q dedi. Guvohlik beraman Alloh taolodan o'zga iloh yo'q. Butun Madina ahli Bilalni azonini tanirdi, bilardi. Yoshlar, ayollar, qarilar, oqsoqollar, sahobalarning hammasi xuddi Rasululloh tirilib ketdi shekilli, Rasululloh Bilalga azon aytib berdi, buyurib shekilli deb Madina payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidiga yog'ilib kelishini boshladi. Va Bilal radhiyallohu anhu ashhadu anna Muhammadar Rasululloh guvohlik beraman Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning rasuli degan joyda azonda ayta olmay qoldi. Har bir insonning qalbida sog'inch degan narsa bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ibrohim farzandini qabrga qo'yayotganda yig'ladi. Mariyayi Qibtiyadan ko'rgan farzandi Ibrohim 2 yoshga kirmasdan dunyodan o'tgan. Sahobalar Abdurrahman ibn Auf so'radi: "Ya Rasululloh, ey Alloh taoloning elchisi, nima sababdan yig'layapsiz?" dedi. "Nima bo'ldiki siz yig'layapsiz? O'zingiz bizni yig'lashdan qaytargansiz. Nima sababdan yig'layapsiz?" "Qola innaha la rahma." "Ey Abdurrahman, meni qalbimdagi rahmatim chiqyapti xolos. Men sizlarni yig'lashlikdan to'sganim yo'q. Men bu bolamni yaxshi ko'rardim. Bolam dunyodan o'tib ketdi. Men buni sog'inaman ertaga. Shuning uchun yig'layapman xolos. Alloh taolo olib qo'yganligi men norozi bo'lib yig'layapti deb o'ylamang." dedi. Ramazon ham xuddi shunday. Qancha odamlar xizmat qildi. Qancha odamlar 2 rakatdan bo'lib namozlarni o'qib berdi. Kimdir suv olib keldi. Kimdir non, kimdir choy, kimdir ovqat olib keldi. Kimdir do'stini yetaklab namozga boramiz dedi. Kimdir duo qildi, ihson qildi. Mehmonlar keldi masjidga. Lekin vaqt o'tyapti. 6 oy biz ro'zani sog'inardik dedi sahobalar. Roza chiqib ketgandan keyin 6 oy qanday o'tganini bilmay qolar edik. Keyingi 6 oyda ro'zani kutar edik dedi. Har bir odam mana shu Ramazon chiroyli o'tishlik uchun xizmat qildi. Mana Ramazon oyi nihoyasiga yetdi. Ertaga bir taravih namozini o'qsak, qiyomul laylni o'qsak, bu yilgi Ramazon ham ketadi. Keyingi yilga biz bormizmi yo'qmizmi bilmaymiz. Agar bor bo'lsak ham sog'imizmi salomatmizmi biz bu narsani bilmaymiz. Shuning uchun birodarlar, nimani sog'inishni o'rganaylik. Nimani yaxshi ko'rishlikni o'rganaylik. Alloh taoloning muhabbatini eng birinchi qo'yaylik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning muhabbatini qo'yaylik. Shunday go'zal chiroyli ibodat oylarini qadriga yetaylik. Shunda Alloh subhanahu va taolo bizni qalblarimizni ochadi. Shunda Alloh subhanahu va taolo qilayotgan ibodatlarni qabul qiladi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin va alhamdulillah.